O'tgan yilning mart oyi men tushkunlikning eng quyi nuqtasida edim. Toza havo olay deb tashqariga chiqdim va biroz yig'lab ham oldim. Bir vaqt yonimga qarasam, chiroyli guldasta yotibdi. Undagi qog'ozchada gul bankidan bepul hadiya deb yozilgandi. Men bu yaxshilikni qilganlarni topishga ahd qildim. Va bugun men gul bankining asoschisi Ursula Stone bilan uchrashib, loyihasi haqida so'ramoqchiman. Gulbanki ijtimoiy muassasa. Biz supermarketlar odatda tashlab yuboradigan gullarni qayta hayotga qaytarish bilan shug'ullanamiz. Va siz gullarni menga o'xshagan insonlar topib olishlari uchun ko'chada qoldirasiz. Umid qilamanki, odamlar kimdir ular haqida o'ylayotganini sezishadi va boshlaridan kechirayotganlari qanchalar og'ir bo'lmasin, bu ularning kunini yoritadi. Agar nimadir sizning ruhiy salomatligingiz uchun maxsus qilinsa, qanday kuchga ega bo'lsa ekan. Mana bu maktubchalar ruhiy salomatlik uchun kurashuvchi birgalikda kuchlimiz guruhi tarafidan Birmingemdagi ko'prikda qoldirib ketiladi. Maqsad o'zini o'ldirish o'yida bo'lganlarni niyatlaridan qaytarish. Men 3 yil oldin ruhiy inqirozni boshidan kechirdim. Guruhimizga qo'shilgan ayol maktubchalar uning hayotini saqlab qolganini aytib berdi. Ruhiy sog'lig'iga putur yetganlar uchun yetarlicha yordamlar yo'q. Mutaxassis maslahati uchun odamlar 5 oylab kutishadi. Yiliga har 4 odamdan biri ruhiy sog'liq bilan bog'liq muammolarga duch keladi. Aslida birozgina yaxshilik ularni tuzatib yuborishi mumkin. Ko'pda kichik narsalar katta o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Buning uchun buyuk ishlar qilinish shart emas. Oddiy jilmayish, eshikni ochib turish yoki birovga telefon qilish. Biz birgamiz va bir-birimizga ko'mak berishga tayyormiz degan ma'noni beradi. Bu o'zingizning ruhiy salomatligingizga ham yordam berishi mumkin. Ushbu videoni qilishimga sabab bir dasta gul mening dunyomga qanchalar nur bag'ishlagani bo'ldi. Ruhiy salomatlik haqida gapirish uyatli mavzu sanaladi, ammo bunday bo'lmasligi lozim. Umid qilamanki, men bir dasta gul orqali his qilgan yaxshiligimni boshqalarga ham ulasha olaman.